Assalomu alaykum. Siz bilan Mamarayim Abjiri. Anchadan beri bilaman meni kuzatib boryapsiz. Menga qo'yilgan laklar, laiklar, albatta va kommentariyalaringiz uchun kattakon rahmat deyman. Shu vaqtgacha men bilan siz juda ham ko'p masalada suhbat olib bordingiz. Masalan, tabiatni asrash, umuman nima desa bo'ladi? Yaqinroq keldingiz, yaqinroq ketdi, sal uzoqroq boring. Yaxshi. Men yaqindan anaqa semiz ko'rinamanda. Qarang, bugun ham siz bilan biz zo'r bir suhbat olib boramiz, chunki bugungi mehmonimiz bizni dietologimiz va fitness model va albatta o'z kasbini zo'r mutaxassisi. Voy, hozir kechirasiz, to'xtatdingiz, boshdan kirasiz. Hamma e'lon qilaman. Ha, Nensi Jumayeva. Marhamat, endi kiring. Ana, Nensi Jumayeva, mana o'zlari. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, charchamayapsizlarmi? Boshla, ketdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, charchamay yuribsizlarmi? Mana Nensi Jumayeva. Fitness. Nansi Jumayeva. Erkalab Nansi deyishadi. Ana Nansi. Bu haqida ham hali bilib olamiz, ha? Nima uchun erkalab Nansi deyishadi? Qarang, mana siz juda ham qattiq qomati kelishgan, hozirgi paytda fitness centrda siz, to'g'rimi? Fitness center emas, ozish, dietologichiski. Aha. Понятно. Да, понятно. Mana bu kameraga gapiramiz. Ha, ketdik, yo'q, bunisiga gapiramiz. Bizda uchta kamera. Qani, biz hozir shu haqida suhbat olib boramiz. Endi qarang, Nansi. Nima uchun sizni Nansi deb chaqirishdi? Bu taxallusmi? Yo'q, bu taxallus emas. O'zi o'sha payt moda bo'lganda, endi degan shunaqa qo'shiq bor albatta. O'sha shularni ko'rib, mana anaqa tug'ilishim bilan turganman-da o'zim ham, keyin shunaqa Nansi qilib qo'yishgan. Juda soz, juda soz. Mana endi qarang, Nansi, bizga maslahatlaringiz juda ham zarur. Hozir aynan juda ham to'la vazndagilar va og'ir vazndan qiynalayotganlar ko'p. Aynan ularga qanday maslahatlar bera olasiz? Endi birinchi maslahatim aytayim, nima? O'zi bitta reklama ko'rganmisiz? Idish-tovoq yuvadigan gel degan narsa bor, bilasiz? Bilaman. Sezgan bo'lsangiz, idish-tovoqda yopishib qolgan har xil yog'lar bormi, bir nimalar bormi, ularni hammasini gelda mundoq qilsa, sekundda yo'q qilib yuborishadi. To'g'ri, yo'q qilib ketadi. To'g'ri. Men o'sha narsani yaxshilab o'ylab ko'rdim. 2 kun uxlamadim, lekin bir nimani tushundim. Nimani tushundingiz? Oxiri miyam ishladi. Va shuni tan oldimki, mana o'zingiz o'ylab ko'ring, oddiygina gel. Hamma yog'larni tushirib, yuvib tashlagan. Idish-tovoqlardan. Ha, idish-tovoqlardan, qozonlarni, hamma narsani yuvgan. Neujeli bizani tanamizdagi yog'larni eritib tushmaydi? To'g'ri, lekin haqiqatan ham mana shu idish-tovoqni yuvadigan gellar haqiqatan idish-tovoqlarni yog'ini bir zumda ketkizadi. Ha, shu narsani tushunib yetdimki, demak, men uni tavsiya qilishim kerak. Nimaga tavsiya qilishim kerak, bilasizmi? Har bir kelayotgan mijozlarga aslini tavsiya qilganimdan keyin bitta inson bitta narsani aytib o'taman-da. Aytingchi. Yaqinda bittasi kelib 120 kilo edi. Bir oyda 80 kilo bo'lib keldi. Bir oyda. Qarang, 120 kilo bo'lgan bir mijozi bir oyda 80 kiloga o'sdi. Bu oxirgi mo'jiza emasmi? Qarang, endi hozir bilib olamiz qanday qilib. Mana shu siz tavsiya qilgan, mana shu gelni ichgan, to'g'rimi? To'g'ri. Bilasizmi, u komadan ko'zini ochganida 80 kilo edi. Lekin zato komadan turdi. Ya, to'xtab turing, men tushunmadim. U uni ichgandan keyin komaga tushdimi? Ozgina komaga tushib qoldi. Men hozir men sizni tushundimmi? Uni ichgandan keyin odam komaga tushadigan bo'lsa, u zararku, siz natijasi bo'ldi, deyapsiz. Ebe, aka. Birinchi o'rinda natija, to'g'rimi? Mana natijasi bo'ldi. 120 kilodan 80 kilogacha ozdi. Lekin bir oy ovqat yemadi. Men o'ylaymanki, uni ichish shart emas. Bir oy ovqat yemagan odam shundoq ham ozadi. Lekin koma yomonda. Qarang, men hozir sizni tushundim. Aynan endi to'g'risini aytaman, zarar ekan sal. Lekin foydasi ham bor ekan. Ha, foydasi ancha bor. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, 120 kilolik odam 80 kilo bo'lib qoldi. Yo'q, yaxshi. Qarang, mana ziyonsiz ozdiradiganlari ham bormi? Ha, ziyonsiz ozdiradigan, bilasizmi, har xil mevalar. Mevani yaxshi ko'rasizmi? Mevali dieta demoqchisiz. Mevali dieta. Olma, banan, kivi, olcha, o'rik deysizmi, nima hamma joyda ko'rsangiz. Ajoyib.
Hop ko'proq qaysi meyvani yeyish kerak o'sha? Ko'proq qaysi meyvani shart emas. Ahamiyati yo'q. Meyvani yeb tashurish kerak. Faqat bitta narsa de, yuvmasdan yeyish kerak. Yuvmasdan? Shunda ozadimi? Yugurtiradi. Bilasiz-ku, yugurgan odam ozadi. Ey! Nasibami deysan? Nansi. Ne qornimga? Mana ozmadim, ko'rdingizmi? Bir oy sizga dorilarni ichdim, yemadim hech narsa. A, siz nima qildingiz? Faqat ichdingizmi? Yo, ichdim. 700 qo'yib talab kechkurun ichasan deb. 700 qo'ydingiz. Men sizga u dorilarni to'g'rimas faqat bera olmaysiz. Balki nimadir bilan qo'shib orasida yeb olish kerakdir. Asabiylashmang. Men sizga aytib turibman, siz noto'g'ri qo'llabsiz. Men sizga u dorilarni olib, ikki mahal yerga tashab, uni bittalab donalab tering dedim. Ikki mahal? A, yuborsa bo'lmaydimi shuni? Yo'q, bo'lmaydi de, voy. Mana shu de hamma. Sinoat, yo'g'ini kesasizlar. Yerga tashab terib olishim kerakmi? Ha. A, mana ko'rdingiz, Mamaraym Abjiri sizlar uchun ozish maslahatlarini berdi. Olsangiz oling, olmasangiz olmang. Albatta, sog'liq kerak bo'lsa, mana shu dombilab yuraverganingiz ham yaxshi. Xayr. Ommi, 20000, 30000, 40000, 40000 bor yo'g'i bor. Voy, men tanlagan ko'ylakni yoqasini ham bermaydi bu pulga. Xo'p, boshqa pulim yo'q, baraka top. Topmagan gapingiz shu, pulim yo'q, pulim yo'q, toping. A, pulim bo'lsa beraman-ku, baraka topgur, ishlayman. Jim turing. Mohi, yaxshimisan, jonim? Pochen hazillashyaptilar. 2 million desam 4 million pul beryaptilar. Voy, nima qilaman? Mancha ko'p puldi. O'zing yaxshimisan? Ha, yo'g'i, nimaga kayfiyating yo'q? Voy, qachon telefon qilsam, yo uxlayotgan bo'lasan, yo ering bilan urushgan bo'lasan, tinchlikmi? Nimaga kayfiyating yo'q? Ha? Voy, bilasan-ku, bulan peshonalar yarqiragan. Sho'r degan peshonasi sho'r degan. Yaxshi. Voy, ertalabdan beri tinmayman. Ana mantiq qildim, sho'rva tayyorladim. Hozir endi dimlamaga harakat. Dam olish kuni erimga shirin-shirin ovqatni qilib beraman-da o'z qo'lim bilan, ha? O'ng qo'limni o'ynatib. Juda ham shirin ovqat yo'qman. Shirin choy bilan ayniqsa zo'r ketyapti. Ha. Voy, nimaga charchayman? Yo'q. Hamma ovqatlarni tayyorlab, mana o'tiramiz. Doim o'zlari qarashadilar menga. Qo'y, o'tir, o'zingga e'tibor qilgin. Hamma narsa borki, urintirma o'zingni deydilar. Tayyorlab birga. Charchamaysan-da, chunki hech narsa qilmaysan-ku. Ha. Voy, Mohi, go'zalim. Voy, arzidi deysanmi? Ha, arzidilar-da. Arzidilar. Sen o'zing bezdirib yuborgansan. Nimaga kech kelasiz? Qayerga ketdingiz? Nimaga o'zingiz yurasiz? Deb bezdirib yuborgansan o'zingni. Yana erkak kishining puli o'zida turish kerak. Qo'y erkin bo'lsin, puli o'zida tursin. Ha, pul bering, pul bering deb shunaqa qilib bezdirmagin. Ha? Yo, o'zim. Hazillashyaptilar. Shunaqa ovqatlarim maqtab yeydilar, qo'llaring buncha shirin deb, ha? Chaytdim. Ha, qarsay chalib olqishlab yeyaptilar. Ha. Voy, shunaqa. Mohi, menga qara, eshit gapimni. O'zisan, men eshitgan psixologlarni eshitishing kerak. Ulardan motivatsiya olishing kerak. Har kuni ertalab turib, tongda meditatsiya qilishing kerak. Baxtli yashash uchun o'zingni ana er bilan munosabatlaring tuzatib olishing kerak. Unaqa demagan. Ha, shunaqa. Erga e'tibor qaratish kerak. Er ham birovni bolasi. Ha? Shu, ha, toza ozoda saqlab. Maqta eringni, maqta. Doim yaxshi gapir. Sultonim degin. Pahlavonim degin. Erkala. Yolg'onda bo'lsa ham erkalab qo'y. Ha, baxtli bo'lasan. Shunda. Top, yaxshi psixologlar masalan tavsiya qilaman hali. Shunaqa. Voy, eringni o'zi pul beradigan bo'ladi. Oling deb. Yangi kiyimni sotib oldi, pul beradigan bo'ladi eringni o'zi. Psixologlardan dars olsang. Bo'pti, mayli, Mohi, go'zalim. Hozir dam olishga birorta davlat tanlaymiz deb turibmiz. Antaliyami? Kim biladi, balki Bali, ha? Ha? O'zim qilib boraman, Mohi. Ha, xo'p. Qaysi davlat dedingiz? Kangagami dedim.
Yenge de mi? Bu pulge marajını yemeyim ama. Bu pulge işletmeyimiz bu pulde var. Bereke topkör. Nümeyi ben nukul, benim dükkanenge makta uğrasan. Maktayman da maktayman. Toydan aldın, sizge tegimagen yaman adam kun kormiysen, rasa zıkna digen. Mahi mi? Mahi şunaka digen. Ana uzi tekke erini maktage, man bakli bolaman. Ana şunaka yakşı insan kolu açık digen. Mana erin urupke, nol yaptı şunda. Ana sal sıkılsın dedi, mange havas kısın dedim de. Bereke topkör. Karnım açık etti, işke borsun kere. Kanan dimlemelerin, kanan çuçvaraların, mantıların kanan. Man diyetedim ha. Uzi tuhum tuhum kori bir keti. Diyetede sen bu sen, ben diyetede masman ku katın. Bereket topkur. Hop. Hop ettin ku, mantıkı veremen. Tütüvara kı veremen, kı ver. Sizden 4 milyon, 5 milyon verin. Yakşı kal. Allah'a akibar, sabır. Ne yediz ku? Çınarlardan soradılar, çınar aydı derdini. Derdini sorayanı, bardı dele gağ, yemedi onu gamını. Ha indini mi bulardı? Yolunu açık kılamız. Açık kılamız, söyle. Söyle Karadengiz. Koyluk, koyluk bazar yolu da. Sekin kelip tolu da. Yudurttu bana. Gelin, siz bir kudurin. Siz bir kudurin. Siz, arka kudurin. Bana. Adamlarım geldi. Ana endi tola tokiz. Dardingizni eshitishga tayyormiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. O'zlar yaxshimilar? Yaxshi. Siz birinchi marta emas, ha? O'tgan galam keldim. Bugun bir o'zim kelmadim, bugun dugonamni olib keldim. Juda yaxshi. Qaray qanday yaxshi. Albatta. Odam yaxshi ko'rgan narsasini boshqalarga ham ilinish kerak. Mesela siz o'zingizning baxtingiz açıldı, doğru mu? Ana, endi mana dugonangizning ham baxtini açışını ko'zlab keldingiz. Shunday mı? Men sezib turibman. Dugonangizning ichidagi dardi baxtini açılışıdadır. Shunday mı? Shunday. Mayli o'zlari gapirsinlar, qani, gapiring. Nima bo'ldi? Bolani ham menga o'xshab baxtini açış kerak. Bu yüzden kolar yapıyor. Endi bizim yanımızda şu vaxt geçe bir neçe millet desemem adaşmayman kızlar geldi. Doğru mu yigitler? Ha? Ha? Ne dediler? Bereket olsun. Ana, biz bana şu yigitlerle birgeliydi adamlarım. Ular sizlerin kuzilerini görünmeydi. Lekin ular sizlerin vaktilerinin açılışı da juda katta hisseleri var. Hizmetleri var. Ha bakı meyislerdi gavun mitte mi? Ha? Ne dediler? Ha? Topa doğru, topa doğru. Xavotir olmang, rozi qilamiz. Xavotir olmanglar, rozi qilishadi. Juda sas. Shuni aytmaysizmi? Qani, xo'sh. O'tgan safargi uchrashuvingiz nima bo'ldi? Haligi bir yigitni rasmini olib keluvdingiz. Ha? Men unga o'qib qo'ydim. Nima bo'ldi? U yigit sovchilarini jo'nataman deb yo'q bo'lib ketdi. Aha, shunaqami? Nimaga yo'q bo'lib ketdi ekan, ha? Qani? Haş, haş. Nega yo'q bo'lib ketdi, nega kelmadi? Ha, nima dedinglar? Ha, shunaqa. Ha, shunaqa de. Haş, sizga aytsam, u yigitni kelmaganini sababi bor. Haligi yigitning mashinasi buzilib qopti. Ha? Ana, mashinasi buzilib qolgan. Shu mashinasi ustadan chiqishi bilan sizga ammasi bilan xolasiga tayinlab qo'yibdi. Men bilan suvchilikka borasizlar deb. Xudo xolasi baxtingiz bor. Kuting. Ana kelishadi. Ana endi mashinasi tezroq tuzalsin deb duo qilib qo'ysam bo'ldi. Kelishadi. Tayyormisiz? O'qib qo'ysak bo'ldi. Ha? Ha? O'qing. O'qing, o'qing, tezroq o'qing. Mashinasi ham tuzalsin. Shu bola bilan o'zi bir-birimizga juda mos keladi. Ha, shunday. O'qiymi? O'qib qo'y. O'qiymizmi? Ha. Yo'q. Bereket yapayım bol. Kanı kanı kanı. Eski 06 Jigulilerde büzülüyen bası tüzelsin. Kanı kanı. Kanı tüzelsin. Maşinanın yolları açık, yolları devam edip. Tez de sizi yanınızı kilediyen bası. Ana, ana. Boldu. Maşinaya gel bu kıt koyduk. Şimdi dükkanınızı kilediyen bası. Hoş. Yollarını açış gerek, doğru mu? Ularga alohida mana bunisidan boshlaymiz. Hosh. Ketgan ketar, men shu yerdaman. Sizlar ham shu yerdamisizlar bolalar?
Şu kız ne? Kani bahtını açamız. Bahtını açamız, bahtını açamız. Bahtıdan... Ha, şuna kani. Ana. Bir yigit durdu. O yigitini aldı da kandaydır tosuk durdu. Ne fakat o yigitini aldı da. Siz yem yanınızda bir kanaka da tosuk durdu. Ben yanımda? Kanaka tosuk ediyorum. Şurada kahatta tosuk. Kapkara tosuk. Gözüm bir görüntü durdu. Şunu abdeşesek mi oldu? Şu tosuğu abdeşeyin dükkanım razı kıladı. Razı kıladı mı? Cüdes az. Yani, kanın, yigitler, barıp tosuğunu abdeşeyler için. Bana kalırlar. Sıf! Tosuğlar tosulgençe, yolları açılsın. Kız başımız tez günde bahtları açılsın. Sıf! Az yine kaldı. Tosuk az yine kaldı. Bana alın yaptım. Juda katta tosuk ekan. Ana, tosuk ham olindi, mashina ham tuzaldi. Ertaga sizga mashina keladi. Siz tayyor turing. Tushundingizmi? Rahmat. Sizga tushlik vaqtida. Chamasi 220 lardan bir yigit keladi yoningizga. Uchrashuv. Tushundingizmi? Tushundim. Ana. Ikkimiz sanki tamam. Rahmat. Zo'r ekanlar. Endi qizlar sizlar boraveringlar. Endi siz ertaga mashinada kelishini kuting sovchilarni. Siz esa yigit kuting. Tushunarlimi? Rahmat sizga. Rahmat. Sizni ham olib qo'ying. Ey, rahmat, baraka toping. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, yana kelarsizlar. Rahmat. Alo. Ha, menman. Bokirxona kelganman. Ha, salomat bo'l. Menga qara. Ha. Haru qizga sovchi jo'nataman deb yo'q bo'lib qopsan-ku. Ha. Ha, yoqib qoldimi? Ha, ana. Baraka top. Ha, menga qara, senga yana bitta ish bor. Ertaga ham 2:20 larda bir qizning oldiga borasan sovchilikka. Ha, gaplashib qo'y. Ha, yana yoqtirib qolib, yana anaqa bo'lib yurmagin. Ha? Laqa tushib yurmagin, lapashang bo'lib. Uni ham boshini aylantir. Sovchi jo'natamanda, ting, u yana keladi. Bo'ptimi? Ha, bo'pti. Nima deganing? Ha, bo'pti. Xo'p, ishingni bilib qilsang, pulingni bilib olasan. Tushundingmi? Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Ha. Ana, juda soz. Mana senga olam, olam qiz. Ketaginga siqqanicha ol. Assalomu alaykum go'zallarim, aziz ayollar. Bugun sizlarga va'da qilganimdek, erkak bilan gaplashishning 7 sir asrorini o'rgataman. Go'zallarim, siz bu sirlarni bilmaganingiz uchun hayotda juda-juda qiynalyapsiz, mani jonlarim. Nima qilyapsiz? Boshidan olaman. Assalomu alaykum, mani go'zallarim, mani jonlarim. Mani kutayotgan, mani sevimli auditoriyam. Bugun sizga va'da qilganimdek, erkak bilan gaplashishni 7 sirini o'rgataman. Siz bu sirlarni bilmaganingiz uchun hayotda, aynan yashash turmushida juda-juda qiynalyapsiz. Bilasizmi, bu sirlarga rioya qilsangiz, agar Mayli mi ovozam? Mayli, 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 uzr. Mayli, men tashqi tuzatib olaman. Siz bu sirlarni bilsangiz, hayotingiz yanada go'zallashadi. Olam sizga go'zal ko'rinadi. Er-xotin munosabatlari yanada baxtli bo'ladi. Bu sirlarni birinchisi, aynan birinchisi yozib oling xohlasangiz. Eringizga go'zal bo'lib ko'rining. Bilasiz-a, go'zallik bu dunyoni qutqaradi, mani jonlarim. Doim go'zal bo'lib yuring. Ikkinchi siri, doim mayin tovushda eringizga gapiring. Aslo qo'pol bo'lmang. Ularga yumshoq ovozda gapiring. Ularni yori yumshoq ovozli bo'lib ta'sirot qoldirsa ularga. Kut kerak emasmi? Yo'q. Kerak emas.
Doğdurab. Yani ularga xushmuomalada bo'ling, ularni ardoq qiling, ularga yaxshi gapiring. Baxtli bo'lishni sirlardan biri so'zlarni chiroyli ishlatib, ularga munosib nima qilyapsiz? Odammassiz siz, odammassiz, ko'rolmaysiz meni, chiroyli kontent olishimni qo'ymaysiz. Meni ayollarim, auditoriyam kutib turibdi meni shunaqa chiroyli vazifalar berib, ularga namuna bo'lishimni ko'rolmayapsiz siz. Mayli. Nimaga bunaqasiz, ha? 5 minut ovalay shuni. Xo'p, xo'p, uzr, uzr. Yana bir sirlardan biri, eringizni chiroyli so'zlar bilan maqtang. Uni chiroyli gaplar bilan rag'batlantiring. Sultonim deng. Oh, sultonim, keling birga qahva ichamiz. Charchab kelmadingizmi deng. Yana maqtang. Bo'lsa puliz barakali, hamma narsaga yetadi. To'g'ri, azgina qarzimiz bor, lekin siz shunaqa ko'p yaxshi ishlayapsiz deb ularni rag'batlantirib maqtang. Begim deng. Xohlasangiz birorta ana ism qo'yib oling, erkalatib jon. Pandacham deyishingiz mumkin ko'p-ku. Shunaqa so'zlar. Taqillab ketdi-ku, atay qilmadim. Bo'ldi endi, bu bo'ldi endi. Odammassiz siz. Shu ataylab ko'ra olmaysiz meni chiroyli mana shunaqa ayollar bilan muloqot qilishni. 5 daqiqa vaqt bering. Bo'ldi, xo'p, uzr. Go'zallarim, doim chiroyli yashash uchun er-xotin bir-birini tushunish kerak. Sizlarga mana shu 7 ta sirimni, hozir eng kerakli asosiy mavzularni haqida sizga gapirdim. Qolgan mavzularni albatta siz bilan mana shu kursimda o'taman. Kursimni oxirgi kuni bugun sotib olishingiz mumkin. Ertagani kech bo'ladi jonlarim. Siz ham bizdek mana shu yorim bilan mana ko'pman boricha ko'rsataman hayotimni. Men hech narsani bekitib yoki yasab tayyorlanib olmayman. Men borimcha ko'rsataman. Men shunaqa yashayman chunki men erkak bilan munosabat qilishni bilaman, chiroyli so'zlashishni bilaman. Baxtli bo'linglar sizlar menga o'xshab. Jonlarim, qolgan sirlarni albatta kursimda o'rgataman. Ayting, podpisatsiyani ayting. Podpisatsiya bu bo'lgan kursdagilar, tushunmaysiz, ha? Nimaga aralashasiz? O'zingiz obunachilaringizga podpisatsiya bo'ling deysiz. Yana montaj qilishim kerak. Uzr, uzr. Xo'p bo'la, xo'p. Bo'ldi, jim turing, shunaqa bo'la. Xo'p dedim-ku, onasi. Kipriklarim to'kilib ketdi shunaqa. Shunaqa qilib, baxtli bo'ling va javob kelaymi, choy ichasizmi? Hozir xayrlashib olay. Ichamiz shu choyni. Ovqat sovib qoladi. Bo'ldi, xayrlashaman, qolganini montajda tuzatib olaman. Bo'ldimi? Onasi men ham gapiray baribir. Anaqalar. Gapiring, o'sha obunachilaringizga nimani o'rgatardingiz? Bir omadsiz o'shalar ham sizga o'xshab gapiring mana. Ha, mana aytadiganlarim bor onasi. Kursni soting pulni. Sekin-sekin bo'ladi, hammasi zo'r bo'ladi. Hozir mashin bosamizda mana. Assalomu alaykum, hurmatli erkaklar. Bugun men sizlarga haqiqiy erkak bo'lishni 7 ta sirini birma-bir o'rgataman azizlar. Birinchidan, buni onasi birinchisi nima degan, eslatib yubor, nima degan? Yaxshi gaplashish er-xotin, chiroyli gapi. Ayol kishiga azizlar, birinchidan. Ayol kishiga yaxshi gaplardan tanlab-tanlab gapirish kerak. Sizlab gapirish kerak azizlar, chunki u sizning oilangizning bekasi. To'g'rimi? Yana nima deyish kerak? Ha. Ehtiyot qilish kerak hamma ayolini, azizlar. Maqtang, maqtang ayol. Ayol bu gul azizlar, ayol bo'lguncha. Shu gunchani shundoq qo'llaringizga ko'tarsang bas azizlar. Boshingga o'zlari chiqib olishadi. Adashib ketdimmi deymanda.